Assalomu alaykum, bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Ko'pchilik bizning kanalimizda ladishki bozor to'planib qolgan. Farg'onaga kelgandik bugun. Farg'onaga ham ancha ladalar ko'p chiqibdi. Bir obishniy svetdagilari, bu yerda ham bir nechta universal kuzov, X-ray shunga o'xshagan mashinalar bor ekan. Hozir hammasini sizlarga yoritib beramiz. Hozir birinchi ko'rsatadigan mashinam 2019-yilgi Lada Vesta sedani bu. Sport. 1.8 motori 1.8 145 ta ot kuchi. Buni rangi ham bir neobishniy boshqacha svet ekan. Bu nima deyiladi bu svet? Tayfun deyiladi. Tayfun deyiladi. Buni texnik holatlari qanaqa ekan? Motor, xadovoy, korobka, rasvod yo'qmi? Rasvod yo'q. Korobkasi mexanika. Mexanika. Yo'q, rasvod qiladimi? Yo'q, yo'q, rasvod qilmaydi. Rasvod qilmaydi. Demak, o'zinashi sportivniy yog'ni quyib yursa rasvod qilmaydi. O'zini yaxshi yog'idan. Yurgani qancha bo'ldi? 36000. 36000 umumiy probeg. Yilini 19 edi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi top-toza. Top-toza. Petno rektovka ham yo'qmi? Hech qat yo'q. Demak, eshitdilar do'stlar, petno rektovka ham daje yo'q deyilyapti. 1.8 motor bo'ladi. U mana tayyor propanlar ham qo'yib bo'lgan ekan. Aytib o'tilganidek 1.8 motor, filtrlarga e'tibor berasizlar. Bu yerda mana o'sha 4-chi avlod propan gazi. Texnik holati yaxshi deyapsiz buni. Kraska toza deyildi. Balonlarga ham e'tibor berasizlar. Balonlari ham bir yumshoq kungfu o'sha koreyskiy balon ekan, 17 razmerli disket ekan. Uni bu nimalari qo'yilganmi o'zi yo o'zi zavodskoymi? O'zi zavodskoy. Salonga e'tibor beringlar. Mana multimediyali roli, monitori hamda ko'ryapsizlar oynalari qiziydigandan ekan. O'rindiqlari qiziydi, mexanika korobka, endi sportivniy kak yoda emulyator o'sha gazini. Do'stlar, mana Vesta Sport deb zavodskoy chexollari degan, u chexol ham demak bu sportivniy variantida mana shunaqa chexollar bo'ladi. Bizda ana oddiy versiyada bor, u boshqacha chexol. Chekalari koja bo'ladi, bu yoqlari material bo'ladi. Demak mana yo'lani ham ko'ringlar. İkide oldu orunda kızıydı, orkası kızı medyon variantından ekan. Yukarı kısımları gemi itibar veresler. Bana kora materyalden. Bunu orkadan hem de köreli açayım bana. Hakiki bir umman bir acıralı türüp de Spartini moşnalı gibi sezdirip türüp de Vesta Sport yazıları bulan iyi bir olayam. Zavat koy mu koyacağım mı şunlar sılanayım hake? Uyan zavat koy. Zadni kameraları var. Hop. Mana yukxonasi kattagina o'sha как biz Kobel gentralarniki singari tayiga zapaskani o'rniga qo'yganmisiz mana 48 talik o'sha zapaskani o'rniga tabletka balon qo'yilgan ekan 48 ta balonga bu qancha yurar ekan aka 48 ta gazga 48 ga to'g'ri o'lchaganmi yuradi ya nimadir tushdi kerakli narsa emasmi xo'p hali tekshirib ko'rmadingiz hali tekshirganmi buni narxi necha bo'ldingiz endi aka bu narxi 17000 deyilyapti, o'tib beriladi o'zim bu mashina. 17000 so'rayapsiz, kelishiladigan joyi bor. Variant barter qilasizmi yoki faqat naqd ham savdosiz? Faqat naqd. Faqat naqdga. Bir qiziqqanlarga, bir so'raganlar bo'lgandir, qanaqa bo'ldi savdosi, necha pul bermadingiz, necha pul ko'rsatib berdingiz? 2 ga bermadim. 16200 ko'rdi. Ko'rdi. Telefon nomeringizni beraylikmi? Bering. Ayting. 93lik. 93 kodi bilan 975 7975 7975 telefon qila olasizlar ishki bozori bo'lsa agar. Farg'onadan Lada Largus Cross mashinasini sizlarga tanishtirmoqchimiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan Lada Largus, bilasizlar, bular Vesta motori bo'ladi. 50 partiya hujjat tamomi yo'q. Kirish portalar sizlarga bitadi. Bu yerda mana ejektorlik 4-chi paketda propanmi? Propan qo'yilgan ekan. Hozirgi kunda rasa mazza qilib minib yuraveradigan holatda, chunki metan ham, benzin ham muammo bo'lib turibdi. Bu mana propan degan. Buni xadovoy motor rasvoti yo'q. Yurgani qancha dedingiz? 110000. 110000 yurgan. Demak 2018 110000 yurgan. Kraskasini toza deb aytib o'tishyapti egalari. Balonlari zimniy balon ekanda. Zimniy balon qo'yib qo'yilgan. Yaxshi holatda ekan balonlar, orqa oynaga tonirovka tortilgan. Bu salon ko'rinishi. O'rindiqlari qiziydi. 110000 yurgan, bu yerda magnetofon bo'lsa bo'ladi, bo'ladi. Gazini emulyator mana bu yerda. Insonga hadya berish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabi alayhissalom o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejizga aytmaganlar. Bu borada sizga islomiy sovg'alar yaqindan yordam beradi. Bizning do'konda Qur'oni Karim
kitoblar, joy namoz, tasbih, zamzam su barcha to'plamlarni topishingiz mümkün. Agar siz musofirda bo'lsangiz, sizning nomingizdan uyingizgacha borib tabriklab berish xizmatlari ham bir. Ota-onangiz va yaqinlaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tibor bilan shod eting. Ha, aytgancha bizlar narxlar ham yonbop. 10% chegirmasi ham bor. Agar siz chet elda bo'lsangiz, to'lovlar kart orqali amalga oshirish imkoniyati bor. Xullas mana, texnik holatlari yaxshi deyapti mashinada. Propana qanaqa? Balon aka. 48 talikdan. 48 talik tabletka balon. Ha, oqidan ko'rinishi. Hozir tagidan ko'rsatam propan. Propana tagidan aka, zapaskani o'rnida. Narxi necha pul buni? 15 ming chiqib beramiz aka. 15 ming kami bor, kelishiladi. Variant barter bo'ladi. Barter bo'ladi, variant bo'lmaydi. Variant yo'q, barter bor. Bank ham qilib beramiz. Bank ham qilinaveradi. Telefon nomer beraylikmi? 91 kodi bilan 109 91 95. 91 95 telefon qila olasizlar. Aka, savdosi qanaqa bo'ldi? Necha pul bermaysiz? 12800 ga. 12800 ga bermaysiz. Kamini qo'ysa berasiz. Necha qo'shsam kelishamiz, beraman. Ladochka bozorlariga Farg'ona mashina bozorida ham bir nechta Ladalar chiqib qolibdi. Hozir hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerda Lada Vesta SV Cross robot korobkaligi, bunisi Lada Vesta SV Cross, u ham bir xil ikkalasi, faqat mexanikasi bu. Bu mexanika, bu robot korobka. Mana shu mashina hozir birinchi ketilida sizlarga tanishtirib o'tsam-da. Mexanika. Bu robot yili 20 mi? 2019 85 ming yurgan. Bu 1.8 motor bo'ladi. 1.8 robot korobka bo'ladi, bilasizlar. 133 ta, 63 ta atrofida bo'ladi. 135 ta. Xo'p, konditsioner boshqa. 1.8 motor. Kraskasi toza deb aytib o'tishyapti egalari. Xo'p, saloni ham ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Xo'p, mana. Aytib o'tilgandek, robot korobka monitorlik oynalari qiziydi. Endi nima bilan aytishimiz mumkin shu? Ko'pchilik o'zingiz mashinangizni ham obzor qilib chiqaring deb naqlayapti. Nuqta xolasa yaqin orada chiqaramiz. Kunlar yurishib qoldi. Quruqchilikda bir chiroqli moyka qilib keyin chiqaramiz. Shunchuk nimaga shoshilmayapmiz biz ungacha. Mashinani yaxshilab plus minusini bilib, ana keyin sizlarga ma'lumotini yetkazib o'tamiz. Balonlar yaxshi holatda ekan. Narxini 13500 kelishamiz, kami bor deb so'rab o'tyapti egalari. Buni aka 13500 kami bor deyapsiz. Variant barter bo'ladimi? Barter bo'ladi, variant. Uzra mana shetga men sig'isham mana ganda, keyin mashina sig'ar ekan. Bizniki, bizniki. 13 tanning rasxati yo'q. 10 ta. 10 ta rasxati bo'ldi. 1890 o'zaga. Yaxshi, ekan, normal. Telefon nomeringiz bering. 93-li 270-77-11 270-77-11 telefon qo'l orasidagi ovozlari. Kraskasini toza dedingiz, 85 ming yurga, 2019. Benzinda mashina. Benzin. Faqat naqqan savdosi yo'q, barter variant bormi? Barter bor, variant yo'q. Variant yo'q. Xo'p, mexanikasi, mexanika qanaqa bo'ldi? 19. Bu ham 19, bu ham o'sha cho'k ko'sib etdi. Bu ham 1.8 mexanika ham? 8 mexanika 51 ming. 1.8 mexanika mana ko'ringda. Qancha yurgan dedingiz? Qancha yurgan? 51 ming yurgan. Bu ham o'sha o'rindiqlar qizi, nargim bilan bir xil faqat korobka mexanika bo'ladi, motor ham bir xil bo'ladi. Bu ham 13.5. Kelishiladi. 4-chi paket. Ha, bunda propani bor ekan do'stlar. Kraska tozami? Kraska toza, tayyor propani bilan birgalikda. 204 do'stlar, nomerimiz ham bir xil aka. Men ham yaqinda qora Vesta oldim, Escross, xuddi shundan, faqat variatori 204 oldim men ham. Do'stlar, mashinani propani bor deyildi, hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sizlarga ma'lumot o'rnida propanda qancha yurishini ham aytib o'tishga harakat qilamiz. Mana zapaskasi yuqorida va zapaskani o'rnida xuddi mana shu razmerdagi 48 talik tabletka propan balon ochib yurmadim, chunki zapaskani ko'tarib tushirishga to'g'ri keladi. Mana orqasi. Mana salon. O'rindig'i qiziydi. Multimediali rul, cruise control boshqasi bor va bu yoqda monitor. Oynalari qiziydi, bu ham o'ynash qiziydigan variantdan ekan.
orqa qator o'rindiqlari qizmaydi, faqat ikkita oldi o'rindiqlari qiziydi. Buni ham narxini 13.5 ming kelishamiz deyapti. Telefon raqamlarini video avvalda aytdik. Xohlaylar 18 mexanika chokka, xohlaylar bu yoqda 18 robot korobka. Ma'qul kelganingizga aloqa qilib ko'rasizlar do'stlar. Bizda reklama xizmati ishlab turibdi. Kimga agar reklama xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga Telegramdan 99.692.18.47 raqamlarga aloqa qilsanglar, chiroyli qilib sotiladigan mashinangiz bo'ladimi, sotiladigan uy joy, kvartira, ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'ladimi, chiroyli qilib o'zimiz reklama qilib beramiz. Narxlar albatta kelishilgan holatda bo'ladi. Lada Vesta sedani do'stlar, 2019-yil ishlab chiqarilgan Lada Vesta sedan Crossmas SV emas, sedanni o'zi 1.6 mexanika deyilyapti. Hozir mashina sizlarga bitta ko'rsatib, aylantirib, ma'lumotini aytib o'tamiz. Agar mobodo mashina ma'qul kelib qolsa, egalariga telefon qilib bog'lanib, kelishib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Kraska qanaqa aka bunda? Kraska yo'q, petno bor. Qayerda petno? Orqa kapot bilan, orqa kapot bilan, orqa oldi, nimada? Chek kapot. Oldi kapotda. Xo'p, yurgani qancha edi? 128 aka. 128 ming yurgan. Xo'p, mexanika. Mexanika polichkollari bo'lgan o'zini davrida, o'rindiqlari qiziydi. Magnitofoni mana shunaqa prostorligidan, monitorligidan emas. Yuqorida ko'ringlar, video registratorlari. Xo'p, gaz ham bor ekan aka. 4-chi pokoleniya, metanmi, propanmi? Metan. Mana shu orqa kapotda petno dedingiz, qayerda endi petno? Bu yoqda mana metan gaz chiroyli qilib o'rab qo'yilibdi, ochib yurmadik. Taylarni ko'rsatamiz agar xolasalaringiz. O, rosa yopildi. Ya, 3 qavat qarang mana. Rezinka, rezinkani tagida poli. Poli tagida o'zini zavod qo'ymas. Mana. Adi yo'llari bilan. Ana metanni o'chirib turdinglarmi yaqin orada? Metanni o'chirib turganda biladi, u metan o'chirib turganlar o'ranib issiq bo'lib yotmasangiz. Buni texnik holatlari yaxshimi? Motor qadar o'kar o'tdi. Xarajat yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Narxi necha pul aka buni? Narxi 11.5 deyapmiz. 11.5 kami bor kelishiladi. Variant krediti lizing tugagan. Lizingi tugagan nomingizda, sirasi xaridorlar nomiga o'tingiz berilaveradi. Buni aka qarang. Texnik holatini yaxshi deyapsiz. Bu mexanikasi ekan, 1.6. Nechta rasxod qilyapti benzinga hozirgi kunda? Hozir 100iga 7 ta rasxod qilyapti. Hozir 7 ta mexanika bo'lgan hisobiga. Sekin yursa 5 ta ham qilib ko'raman. Endi ko'rinish kontrol yuraman, ko'proq 5 ta, 6 ta ketadi. Ko'pchilik mendan ham so'raydi, o'zingiz mashinangizni obzor qiling, obzor qiling deydi. Xudo xolasa yaqin orada obzor qilamiz. Bizaniki rasxod ko'proq ekan, 10 ta tepasida. Buni xudo xolasa video qilib yorisak, to'liq qilib obzorini chiqarib beramiz. Hozirda ko'p turgan mashinalar mexanika bo'lganligi uchun nisbatan kamroq, 7 ta atrofida rasxod qilyapti deysizlar. Buni faqat naqa berasmi yo barter variant kelishaverasizmi? Barter ham, agar bo'lib qolsa, barter ham. Endi hozircha nimaroqda pul zarurroq bo'lgan. Pul zarurroq deng. Sotilyapti. Telefon nomeringizni beraylikmi? Ha. 33 kod bilan. 090 3390 3390 telefon qila olasizlar shu bozori. Aka sir bo'lmasa qanchaga bermaydi? So'rashgandir, qiziqqanlar bo'lgandir. 17-18 lar so'radi. 1700 1800 so'radi, bermadingiz. Kamini qo'shganga berasiz xudo xolasa. Ancha qo'shilsa, yollashamiz. Bozoringiz bo'lsin aka. Do'stlar, Farg'ona mashina bozori ham yetib olibdi Namanganga Lada sotish bo'yicha xabaringlar bor. Asosiy Ladaning bozori Namangan, Sergeli dedi. Bugun Farg'onaga ham bir o'nlab Ladalar chiqibdi. Mana shulardan biri 2019-yilgi Lada Vesta SV Cross mokrisidan ekan. Mokriya bu. Ano hamilyondan emas. Kumho Kareski yumshoq balon. Buni kraskasi qanaqa dedingiz aka? Kraska toza, rektovka bor xolos deyilyapti. Xo'p, mana 139530 km yurgan monitor, robot korobka, bu robot korobkaligidan ekan, ko'ryapsizlar. Bunaqa monitor hamda nima deydi? Oynalari qiziydigan variantlar, o'rindiq oynasi qiziydi, gazi ham bor ekan, 4-chi pokoleniya. Metanmi, propanmi? Metan. Metan, 4-chi pokoleniya, metan orqadan ko'rinishi. Mana. Metan. Bu yo'lni ochish ham o'zi kerak yo'q. Qo'shimcha jihozlar. Metani nechtalik balon aka, 65 tami? 90 tami. 90. Ixcham turibdi sizda. Sen nimasida joy borligi uchun ixchamga qo'yilgan. Ha. Bu ancha ixcham naraqa yopishtirib qo'yilibdi. Buni
narxi necha bo'ladi endagi? 13 ming baho aytyapti, kam bor. 13 ming? Kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Faqat naqqam savdosi yo barter variant kelishib beraverasizmi? Kelishaveramiz. Kelishaveradi. Telefon nomingiz beraylikmi? Beraman. Ayting. 90. 90 kodi bilan 842 842 8710 8710 telefon qilaverasiz ishki bozori. Rasxoti bormi yo'qmi? Rasxoti yo'q. Motorda. Yo'q. Qanaqa yo'q quyyapsiz? Biz o'zimiz hozir luks qo'yamiz. Ko'p luks bor, ko'p luks. Mana, restoranni ko'rsatib qo'ya olasizmi aka? Uyda bir nima tushib ketgan, shuni chiqarilgan. Mana shu yerda kirasiz, yopilmasa o'zi chiqarilganda. Ha, mana shu yerda. Xo'p, bu yerda shilingan joyi ham bor ekan. Endi bu kiraska emas. Bolalarni qilgan, tashlab ketgan. Yosh bolalar. Xo'p, kesib qo'yish. Rasxoti nechta qilyapti aka robot korobka? Hozir benzinda yuribsiz. Benzin. Metan yo'q ichi yerda. Yo'q. Qancha qilyapti? 10 ta. 9 ta. Gazni bosishga qarab endi. Ularda ham sport rejim pedalda bormi yo'qmi? Yo'q, sport rejim pedalda yo'q. Gazni bossiz. Tekis qadaladimi yo qanaqadir to'siqlarga uchrab qadaladimi oxiriga? Tekis qadaladi. Tekis qadaladi.